O'zingiz farzandingizga birinchidan so'zingiz bilan emas. So'zingiz bilan emas, amalingiz bilan birinchi namuna bo'lasiz. Ana undan keyin ko'ring, farzandsiz umid qilganingizdan ham yaxshi bo'ladi. Xo'p. Duoni qanday qilamiz? Duoni farzand tug'ilib bo'lgandan keyin boshlaymizmi? Yo'q, bu xato. Ana eng büyük xatoimiz shu bo'ladi. Farzandni kutib turamizda, farzand tug'ilgandan keyin bunday qilaman, unday qilaman deya yaxshi bir rejalarni qilamiz. Payg'ambarlar otasi kim desa siz nima deysiz? Ibrohim alayhissalotu vasallam. Ibrohim alayhissalotu vasallam ulamolardan ko'p eshitgansiz, qissalarda, hayotlarda ko'p bilgansizki, yoshlari anchaga borib keyin farzand ko'rdilar. Lekin nima qildilar? Umidli bo'ldilar. Ey bo'ydoq talabalarim, bugungi kunda ayol so'rashlikda, o'zingizga jufti halol so'rashligingizda, soliha ayol so'rashligingizda sizni osmoningiz ochiq derdilar. Siz shu sajdaga yotganingizda Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanani o'qirkansiz, niyatingizda soliha ayol bo'lsin derdilar. To uylanguningizcha sajdada mana shu duoni qilingki, Alloh sizga soliha ayollarni beradi derdilar. Bizga faqat shuni tavsiya qilardilar. Bolam oq bo'lib qolayapti, shunga biroz nasihat qilib qo'ying deya bolasini oqligidan shikoyat qilib keldilar u kishi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu, bolangizni ham chaqirsak bo'ladimi dedilar. Ha, ha, bolamu ana u yerda. Bolasi kelib, shunday Hazrat Umarning huzurlariga o'tirar ekanlar, ko'zlarida g'am bor. Biron bir gapingiz bormi otangizning huzurida dedilar. U bola juda bir zakiy bola, zirak bola. Aytdilar ki, hazratim dediler, Hazrat Umar'ga qarab. Men otamni meni üstümdeki hak huquqlarını bildim. Lekin men farzand olarak, farzandning ham otani üstüdeki haklarını bilmoqchiman. Osha haklardan bo'lsa aytib bering dediler, qarang. Pulidan qizg'anib, bozorga bordi da, bir aqli zayıf bir ayolni olib o'ziga xotin qildi. Osha xotin meni onam bo'ladi. Mana men voyaga yetdim. Menga hali Qur'ondan bir harf ham o'rgatmadi desalar, u yigit Hazrat Umar otaga qarab, siz bolangiz sizga oq bo'lishidan avval siz unga oq bo'libsiz-u dedilar-da, huzurlardan ketkizdilar koyib.